Areston, Katyol, konditsioner o'rnini bosuvchi bir dona apparat. Bu Bekel brendi ostidagi teplovoy nasos Namanganda birinchilardan bo'lib rasmiy dilerlikka olganmiz. Hozir birgalikda ochamiz buni. Buni yangi uy qurayotgan yoki uyini remont qildirayotganlarga tavsiya qilamiz, chunki fasad tomonidan polni bazalt bilan utepleniya moshina qilsangiz, shunda sizga eng zo'r yechim bo'ladi gazi yo'q joylarda. Endi buni to'g'risida to'liqroq ma'lumot beriladigan bo'lsa, buni asosiy topli pol hamda fankoil, napolniy fankoil bo'ladi и потолочный. Siz shu orqali buni uстановка qildirsangiz, o'rnatsangiz, sizga sovutishga topli poldan ko'ra, radiatordan ko'ra sizga mana fankoil orqali sovutishingiz yozda. Sizga konditsionerlar umuman kerak bo'lmaydi. Shuning uchun tavsiya qilamiz, ham konditsioner, kotyol, boiler o'rniga buni bitta shuni o'rnatiladi bo'ldi. Shunda siz har tomonlama ekon. Boshida ozgina ko'proq rasxod qilishingiz mumkin, lekin yillar davomida sizga bu arzimagan kopeykaga tushadi. Yildan yilga kommunal to'lovi ko'ryapsizlar, o'zi ko'tarilib boryapti. Shu kommunal to'lovi sizlarga eng minimalni rasxod qilib beradi. O'zi 2026-yildan o'zi trendga aylanib bo'ldi bu. Juda ko'p texnikalarda A, B, C, D bo'ladi. Bunda 4 ta kategoriyaga bo'lib qolgan, plus eng yuqori minimalni rasxod bo'yicha 3 ta plus. Topli pol uchun 3 ta plus A ni qo'ygan, chunki bu degani 3 barobar sizga rasxod past bo'ladi degan. 2 ta plus A degani radiator sistemangizni ulaganingizda radiatorda 2 ta plus. Bu degani 2 barobar kam bo'ladi. Shuning uchun biz tavsiya qilamiz, uyingizni yillar davomida kommunal to'lovi rasxod qilishni xohlamasangiz, tavsiya qilamiz o'rnatishni. Bu teplovoy nasos bo'yicha to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, o'rnatilgan obyektlardagi videolarni profilga joylaymiz, o'tib ko'rishingiz mumkin.